Assalomu alaykum Chimyon us kanalining azobunachilari, zavqimizni kuzatib borayotgan birodarlar, barchalaringa arqamdan kelib qoldi. Barchalaringa kun xayrli bo'lsin. Hafta kuniga chorshanba, 3-avgust 22-yil Farg'ona viloyati Vodil shahridamiz birodarlar, shvetlar makonidamiz, shvetlar makonida. Yosh ko'chatlardan videolarimizni boshladik. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, savol va takliflaringiz bo'lsa kommentariyada qoldiraverasiz kanalimizga mehmonlar. Ekraningizda o'ng tomonda turgan qizil podcastani bossangiz biz kiritayotgan videolarni doimiy ravishda kuzatib borishga muvaffaq bo'lasiz. Ko'chalardan ko'rsataman birodarlar. Hechdan ko'ra kech bo'lsa ham keldim Vodil bozoriga. Poqqosni ovozlarni video qilib beraman. Mana 6 million qanchaga olishdi bildingizmi amaki narxini? 6 million 700 dedim, 6 million 3 million 50 dollar olishibdi buni. Mana jupi 13,5 bo'pti. Mana bu pahmo bilan mana bu. İkalasi ham zoti zo'r navoslar ekan, arqalari keng, voqaydigan navoslar ekan. Yo, yo, yo. Baraka bo'ldimi nimaydi? Ona bu bo'larni. Mana. Mana qanchadan bo'ldi ekan? 55,5 sotdingizmi siz? 5,5 dan. 5 million 550 dan. Ha, kam bo'lmay. 5 million 550. Rahmat. Nom qo'yilsa, ozgina qo'shib bersa sota olasizmi? Nomer berasizmi telefon nomer? Qaniki bastu Dilmurod aka. Zo'r navoslar ekan, bo'ladiku. Arqalari keng mana. Bo'lakcha navoslar ekan. Tog'imiz bo'lakcha navoslar deb. Rahima qilaveradi bu tog'i olmadi. Mana nech bildan bo'lyapti aka bular? Ha? 6'dan jubiya. Dastur tosiyas buradan. Mana ko'chatlarni qarang zo'rligini. Mana qancha bo'pti aka mana bu? 7 million 300 ming. Aka jubi qancha bo'ldi jubi? 13. 6,5 dan. Materyal 13 binlere 5 bin. Bana o yakışına o asak. Kellelerin kursatı bulan mı ki? Diğer kursatı var ama. Oturttu. Kellelerin kareyim mi? Hakkı telefonu onu veresin. Uzbeğin onu var mı? Ha? Var mı? Ver orayı. Vay! Yatar o gitası mı? Sotun, sıkatamlas bir oran yana top bir oras. Tırıçılık ki 99 kod bile ha. 650 tor. 650 tor. 90-86. 90-86. Ayalar bak o batakın karın. 73 kod bir madize. Telefon kalıyla. Mana bir yamla yaşına. Mana kıyamız. Mana şu insan. Bir karam koyun da yendi. Salomat bo'ling. Ba'zan o'pay mana Jasur aka. Jasur aka. Sog' bo'linglar. Assalomu alaykum. Ha, shved ko'chatlar yoshlardan birodarlar. To'rtalasini 21 million. 22,5 bo'ldimi? To'rtalasi 22,5 bo'ldi. Hop, 11 million 250 mingdan. 11 million 250 mingdan bo'lsa Soblorilar donasini. Ozgina tog'a qalaysiz? Charchamayapsiz. Ha, bunaqa men yaxshim bo'lgandan keyin orqasiga borib maqtamadi. Siz qopni nomerni berib yuborsangiz, eshigingizni olib ketishadi. Siz sotishni bilmayapsiz, tog'a? Yo'q, men qarayman, men. Ko'rganman uni, qandaygina. Egasi kelay aynasa qatdan olaman keyin. Barakani berganmi? Eni ko'ndal menga ro'para qiling, tog'a. Baraka ro'para bo'ldimi? Menga ro'para qiling, tog'a. Mana qarang, hozir men hisobladim, esimdan chiqarib qo'ydingiz. 5 millionlik bo'ldi degan ana tog'im 8 million qilyapti, bermayapti. Cho'chqa odam ekandir. Yo'q, yo'q, birovga laqab qo'yapman hozir. Ha, mallar ko'rsatyapti o'dimda. Hop, 5 million 650 mingdan. Pishiqlik qildi. Ha. 1 million 650 5 millionga borganda bermadi. Mana endi turibdi. Televideniyaga chiqasizmi? Ha, televideniyaga ruxsordan chiqyapti-da. Hop, ovozingizni oldim. Navosa ko'chatlar yaxshi ekan aka. Telefon o'rib berasizmi? Ayting.
99 li. 085. 22. 22. 83. Birodarlar, Telegramingiz bor-a? Bor. Telegramdan agar sotilmasa alohida-alohida rasm qilib tashlab berishadi. Bozorda tiqqanda qanchalik ko'rinayapti, ko'rinmayapti bilmayman, ammo ko'chatlar zo'r ekan. To'rtalasi bir joyga bo'lsa yo'lda qilib berasak, ha? Ana. Do'stim. Ko'chat necha pul bo'libdi bu? 10 yarimga bermadingizmi? Otimni 500ga birni berishmadi. Bormi telefon nomer? Yo'q, O'zbekiston yo'q. Mana Alato umi deyman mana shu parodasi. Ko'chalar to'libdi. Yana ham kech kelgani bu sotilib qanchasi bozordan chiqib ketgani. Chimyonni videoga olsam, vodilda omadingizmi deyishadi, vodilda olsam chimyonda omadingizmi. Ulgumayapman to'g'risi. Ikkovga ulgishga harakat qildim, birodarlar. Hozir men maqtagan ovoz yetishyapti. Qalaysan? Qara. Necha pul vaqtayapsiz aka bunga? 11 million. Ozgina o'ldi debsiz, bo'lmaydimi? Necha pul bu vaqo qildi? Bozor. 18 million 400. Jubini. Qaysi ekan? Mana ekan bu ekan uni. Narigi bilan buni 18 million 400 bo'lsa 9 million 200 ga berishmas. 9 million 200 mingga. Olatovmi? Olatov. Olatov. Bilib qopgan. Nomer bormi, telefon nomer? Ayti 91li 157 89 66 rahmat salomat bo'ling. Mendan sizlardanmi? Necha pul bo'ldi? 91dan so'rabdimi? 5 alasini? 9 million 100 dan. Mashina ham ichida. Mashina 6-taku? Yo'q, boshqami? Bitta 4 ta 5 alasi 92 dan berishman. Telefon qilishoradi. Hop. Birodarlar, Vodil bozori mana shvedlarda. Tish buzay degan variantidan ozgina qolgan bir. To'ray 5 oyda buzib qolar, xolasa tish buzay. Nechtadi? 20tadan nechta qoldi? 7ta qoldi. 20tadan 7ta qoldimi? Sotib yubordingizmi hammasini? Yaman chaqqonsiz, bilasizmi o'zingiz? Chaqqonligingiz nech bildan bo'lyapti bular? 7 millionlar bizga beraveradi. To'g'ri, to'g'riga. Barakami? Barakami? Baraka. 7 da. Yo'q. Ha, aytyapsiz. Aka, mana to'rani 10 milliondan qiladi ekan. Mag'lar 9 milliondan qiladi. Bunday aytaydi. Uchalasini 9 dan, bu to'ralasini 10 milliondan. Berib aytaman. Yo'q, aka, qardan bosib ketadi aka. Nomer bering, nomer. 90 lik. 783 783 6797 6797. Salomat bo'ling. Birinchi qo'l Qirg'izistondan o'tgan uylar. Dushanba kuni birodarlar, dushanba kuni tushadi? Ha, dushanba kuni. Dushanba siz ham tushadimi? Dushanba kuni keladi, telefon qilsalaring, furadan tushishiga borsa tanlash bo'ladi. 3 oylikdan 10 oylikgacha. 3 oylikdan 10 oyligadir bugun. Xo'p, rahmat. Altarash kamanlar var. Bir yarım yaşar mı hammas? Hayır, bir yarım. Normalde buradalar 7'de bakma bakmamız. Hani. Trivazını tahminen yetemeyin de adaşıp kubiyeti var etken olsam üzür. 380 kiloların toru yüzü 10 kilo kadar mucalli yap ben 7 tane. Ne kare? Ben bakma dikona kemen. Et yakşı. Malar yakşı kemen kare. 7 talası 7 talasini mana to'qqalga dur. 7 talasini 10 qanchadan bo'ldi? 4 talasini qamaldi. 3 talasi 13 ta. 7 talasi qanchadan bo'ldi? Quyug'i suyug'i. 14 13 tandan. Ha, mana 4 tasi 14 dan bo'ldi. Mana to'ra bo'lmadi aka? Mana shu to'ra 14 dan bo'pti. Mana bular, mana bu 1 2 3. Mana to'qal 13 bo'ldimi? Ha. Ha. 14 dan. Ha, ha bo'ldi, adashibman. 1 2 3 4 14 dan. 1 2 3 13 dan bo'pti, birodarlar.
Kale, bu kale. Bana şu turtalası zor eken. Turtalası hakiki yakışından basar eken. Brotherlar, Kırgızistan numarı var eken kendimizde. WhatsApp'ı var. Pilus 9. 996. 0500. 53-53. Xullas tushundilaringmi? WhatsApp chiqqingadir, shoshilmay deyaverasizlar. Akasiz nima edi aka? Sizning nima edi ismingiz? Amirbek. Amirbek aka. To'rtalas 14 dan berishmadi. Mana 1 2 3 4. Mana buni vasti birodarimiz 12 ga o'pdi. Tish buzgan ekan, endi buzar ekan. Tish buzgan. Buzgani? Rasa boqadigan bo'pti aka. 14 millionga ardor bo'lsa sotaveramiz. 14 ga bo'lsa sotaverasiz. Ha. Ishtaqa ekan nega? Gap yo'q. Yaxshi bo'libsiz. 5 metr bo'yi bo'lsa. Xohlasa tish buzgan bo'lsa endi yemlasangiz hozir boring. 3 oyda tayyor bo'ladi. Yaxshi yemlasangiz. Yaxshi yemlasangiz 3 oyda yaxshi beradi inshaalloh taolos. Sog' bo'ling. Yaxshi yedirib tursangiz bu zo'r yetdi o'zi. Kam bo'lmay, rahmat. Yaxshidan bo'lsa kerak. Ha, qoralar bilmadingizmi narxini? Yo'q, qoralar 40 baylar. Xo'p. Mana shu yerda. Ikkalasi sotilibdi. Narxini bilmaysizlar, tog'a? Bilasizmi? Nechi pul bo'ldi ikkalasi? 19. Xo'p, 9 million 500 dan. 9 million 500 dan. 9 million 500 dan bo'ldi, tog'a. 9 million 500 dan sotilibdi juppa. 9 million 500 dan sotilibdi. Yaxshi. Ha. Bu ikkalasi qancha bo'ldi hozir bilan? Juppa nechta bo'ldi aka? 36. 36. 18 milliondan. Kafeda dedi. 18 million so'mdan sotilibdi 36 millionga. Past sotilibdi. Mana bo'yog'i navoslar kallasini ko'rsatib qo'yay. Navoslar kallasi. Aytdim. Shuni to'zi mana qani. Ya ular bizga molar bo'jak. Manu. Mana ikkalasi bo'jak. Bu ham? Mana sotilganlar bo'jakda. Mamalar. Ular. Rosa boqadigan bo'lib mana. Qani? Qora buzoq ekan, qorani ko'rdim-da. Voy yomonligini qarang. Mana buzoq ekan, mana. Ey rahmat aka. Sizni ham urun turdim-da. Ikkalasi ham buzoq. Bu tish buzsa zo'r bo'lib ketadi, xudo xolasa. Tish buzsa zo'r bo'lib ketadi. Endi ko'rib qo'ydim-da. Ha, zo'r bo'lib ketadi, xudo xolasa. Zo'r bo'lib turibdi-yu. Yo, yana ham zo'r bo'ladi-da. Qaysi kanal? O'shani aytaman-da, boqish kerak-da. Ko'stemasin. Zo'r olishibdi. Ikkalasi ham bo'zoq ekan. Ya, baraka. Iloji boricha harakat qilaman. Qanday o'sha 1 million qancha hisoblang? 7-yu 4. 11 bo'lyapti. Baraka bering. Barak. 1 milliondan shunda qaysi kunda bo'lyapti? Keyingi mashq. Boshlamiga. Bir hafta ekan, bir hafta. Bilmayman. Bo'ldi-da. Baraka. Ertaga o'lib qolsangiz. Sirdimo. Baraka. Qancha bo'ldi endi? Et qo'ydi. 12 6 dan. Rahmat. Pini mendan olasiz. Rahmat. Ey, nima aslan be? Mana ko'chatlar. 6 dan 12 million bo'ldi. Ko'chatlarni kichkina aslan birodarlar 1 metr 90 santimetr. Shunaqa 1 metr bo'lsa kerak. Qanchadan dedingiz? 37 dedingizmi? 37 dan bo'ldimi? 36 danmi? 36 37 dan boshlanadi. Buni 37, uni 36. Mana qani nomer bormi? Do'stim, telefon nomer. Ayting. 95-lik. 117. 97-93. Telefon qilaverasizlar.
WhatsApp bo'lsa kerak, WhatsApp bormi? Hop, hop. Yaxshi ko'chat bo'ladi bular, birodarlar. Qo'chqorlardan ham bir 4 dona ko'rsatib qo'y. Qo'chqorlardan. Aka necha pul bo'ldi qo'chqorlar aka? 7 million so'rashdi. Ko'rasiz. Ha. Mana 18.5 so'rashdi alohida. 1850, ha? Mana unimi, mana unimi? 1850 so'radi. Ha. To'rtalasini 7.5. Qanaqa berish kerak? Qanchadan bo'ladi 7.5 bo'lsa? 7 million so'radi. 7.5 dan. Ha, ha, ha. 7 million so'radi-da. 1 million 750 danga to'g'ri keladimi? 1 700 dangami? Ha, ha. 7 million so'rashdi. Ha, doğru. Telefon numarı verirsin. Aynen. Ayti. 91. 111. 111. 77.45. 77.45. Rasa bo'qadigan qo'chqorlar ekan-a? Kam bo'lmay, rahmat. Dumbalar ham yaxshi. Yeb ichish joyda? Tirichiliga? Ha, tirichilik. Rahmat, salomat bo'ling. Mana Qirg'izistondan qo'zi qo'chqorlar yana. Qo'zilar debman, katta qo'chqorlar. Neç bildi ha? Bilmesi mi? Ulan narxını bilmedi. Hürmetli Qo'chqor ishqi bozori, Edilbey Sifaroda qarang. Maşallah, 12 ta ekan. Birodarlar, kichkinasi 4 million, kattasi qancha? 7 million mi? 7 million boqa etishyapti ekan. Qanchadan so'rashdi dedingiz? 6 million 600 kattasini. Mana uni. Mana buni. 6 million. Man qancha? Manun qancha qilishdi aka mana buni? Buni mana. Buni salkam 6. 58. Ha, 57 mi? Zotga gapiradi bular, xudo xolasa. 4 ta sotdik. Nech bilan sotdik? 59 dan 3 ta, bitta 6.5. 6.5 millionga bitta. Hozir olaman aka. 6.5 ga bitta, 5 million 900 dan 3 ta. Havas qilasiz. Telefon numarı berasizmi? Beravering. 98-lik. 142. 142. 0096. 00? 96. 96. Adres qayerda? Quvasoy. Quvasoydanmi siz? Zastavkasi ham bor, ha? Zastavkasi ham bor. Kelishilsa, mana shu orqasidan ko'rsatinglar shu qo'chqorlarni. O'zbekiston bo'ylab do'stlar. O'zbekiston bo'ylab zastavka qilaylik. Qirg'izistondan kelgan Qirg'izistonga dastavka bor ekan. Rahmat, rozi bo'linglar. Aziz vatandoshlar, qo'chqorlarga gap yo'q ekan. Mana qarang. Qalay ko'rinyapti endi? Valla obunachilar, qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin, o'zingizni o'zingiz uchun, qolaversa yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling. Unutmang. Unutmang, biz yana uchrashamiz.